Do'stlar, 16 ming dollarga noturar joy sotuvga qo'yilmoqda. Foydali maydoni 144 kvadrat metrni tashkil etadi. Barcha sharoitlari bor va eng asosiysi, ushbu joyimiz do'kon, kichik ishlab chiqarish va shunga o'xshash bizneslar uchun ideal joy deb hisoblayman. Omborxona qilib foydalansangiz ham bo'laveradi. Bitta kichik xonasi va bitta katta xonasi bor. Bemalol orasini ochib ham yuborishingiz mumkin. Bino ko'rib turganingizdek eski bo'lishiga qaramasdan, bemalol sizga anchagina xizmat qilib beradi. Tepalariga бетонный plitalar yotqizilgan. Adashmasam, bu joyga ikkinchi qavatni ham qurishingiz mumkin. Ushbu noturar joyimizga kirish uchun uchta kirish eshigi bor. Bemalol ulardan ham foydalanishingiz mumkin. Bo'lib bo'lib foydalansangiz ham bo'ladi. Oldida парковка uchun joylar va barcha sharoitlari, kommunikatsiyalari mavjud. Egalar raqami ekraningizda turibdi. Bemalol telefonlashib, savdolashib, ushbu joyda baraka qilishingiz mumkin. Manzilimiz Farg'ona shahar, Zakanalda ATSni yonginasida bo'ldi. Ориентир esa 5 poliklinika. Ushbu videoni mana shunaqangi arzon narxda noturar joy qidirib turgan tanishlaringizga yuborib, kanalimizga obuna bo'ling va videoga layk bosing.